414 guruh talabasi Jaroqulov Umidi. Bugun bilurbining hosil bo'lish haqida gaplashamiz. Qonda o'z yashash muddatini o'tagan eritrotsitlar parchalangandan so'ng ulardan bilurbin hosil bo'ladi va bu bilurbin erkin bilurbin hisoblanadi. Erkin bilurbin qonda albumin bilan birgalikda tashiladi. Atsinus hujayrasi ko'rsatilgan. Bu yerda arteriola, venula hamda duktuli biliferiylar mavjud. Albumin ham albumin bilan birlashgan bilurbin qonni tarkibida oqib keladi hamda atsinusda arteriola hamda venula qon tomirlarining qo'shilishi natijasida hosil bo'lgan sinusoid tarkibida oqishni boshlaydi. U yerda o'z vazifasini bajargan albumin bilurbindan ajraladi va bilurbin duktuli biliferiyga o'tadi. Bu paytda glukuronil transferaza fermenti ta'sirida glukuron kislotasi bilan bog'lanadi, zararsizlantiriladi va bog'langan bilurbin hosil bo'ladi. Hosil bo'lgan bog'langan bilurbinimiz duktuli biliferi orqali chiqadi va umumiy o't yo'liga qo'shiladi.